salafi solihlar g'uluv haqida qur'on va sunnat ta'limotiga eng yaqin bo'lgan musulmonlar avlodi sahobai ikromlar boshqa narsalar qatori g'uluvning en eng yaxshi anglab yetgan avlod hisoblanadilar quyida ba'zi sahobalardan bu ma'no haqida asar bo'lib qolgan rivoyatlarni keltiramiz umar roziyallohu anhu modomiki iftorni tez qilar ekansiz vahli iroqnig chuqur ketishidek chuqur ketmasangiz yaxshilikda bardavom bo'lursiz deganlar yana umar roziyallohu anhu bir kishi fakihatan va abbanni qiroat qilib turib abbanning ma'nosini so'raganda biz chuqur ketishdan va ortiqcha urinishdan qaytarilganmiz dedilar ali ibn abu tolib roziyallohu anhu mening kafanimda g'uluvga ketma deganlar abu davud rivoyat qilgan ali ibn abu tolib roziyallohu anhu mening haqqimda ikki tur odam halok bo'ladi haddan ortiq yaxshi ko'rib meni o'zimda yo'q sifatlar bilan sifatlovchi va meni ortiqcha yomon ko'rishi uni menga bo'xton qilishga olib boruvchi deganlar imomi ahmad rivoyat qilgan abu voibdan rivoyat qilinadi abu musa siydikda qattiq turar edi u shishshaga siyar va bani isroildan birining terisiga siydik desa o'sha yerni qaychi bilan qiyib tashlar edi der edi de. baz huzayfa ularga sohibingizni o'zi ham bunchalar qattiq tutmasa yaxshi bo'lar edi dedi muslim rivoyat qilgan abu solton rivoyat qilinadi bir kishi umar ibn abdulazizga maktub yozib qadar haqida so'radi bas u quyidagi javobni yozdi amma senga allohga taqvo qilishni uning amrida mo'tadil bo'lishni nabiysining sunnatiga ergashishni va bidatchilar yangitdan paydo qilgan narsalarni tark qilishni tavsiya qilaman o'zingga sunnatni lozim tut u allohning izni ila sen uchun ismatdir so'ng bilki odamlar har qanday bid'atni chiqarsalar ham albatta uning dalili yoki ibrati o'zidan oldin kelgan bo'ladi sunnatni esa unga ya'ni sunnatga xilof qilish xato toyilish ahmoqlik va chuqur ketish ekanini yaxshi bilgan zot joriy qilgandir bas o'sha qavm o'z nafsiga rozi bo'lgan narsaga sen ham rozi bo'lgin ular ilmga asoslanganlar o'tkir nazar ila qaraganlar ular ishlarini kashf qilishda quvvatli bo'lganlar va o'zlari doim bo'lgan fazlga haqliroqdirlar agar hidoyat siz turgan narsada bo'lsa unga ulardan oldin erishgan bo'lasizlar agar bu ulardan keyin paydo bo'lgan desangiz albatta uni ularning yo'liga ergashmagan va ulardan yuz o'girganlar paydo qilgan bo'ladi aslida esa avvalgilar buzuvchilardir ular bu haqda kifoya qilib bo'ladigan gapni aytib va shifo bo'ladigan vasfni qilib bo'lganlar ulardan past bo'lganlar kamchilikka yo'l qo'yganlardir ulardan ustun bo'lmoqchi bo'lganlar hasratga uchraganlardir va tahqiq bir qavmlar ulardan past bo'ldilar va jafochi bo'ldilar boshqa birlari ulardan yuqori bo'lishga tama qildilar va g'uluvga ketdilar ular esa ikkisining o'rtasida sirotil mustaqimda edilar qadarga iqror bo'lish haqida so'rab maktub yozibsan allohning izni ila xabardor kishiga tushibsan bilishimcha odamlar yangi paydo qilgan narsalar va o'ylab chiqargan bidatlar ichida qadarga iqror bo'lishdagicha ta'siri kuchli va ishi sobiti bo'lmasa kerak buning zikri qadimgi johiliyatda ham bor edi u haqida gaplarida va shiorlarida so'z yuritar edilar u bilan o'zlaridan o'tgan narsalarga tasalli topar edilar keyinchalik islom buni yanada kuchaytirdi va tahqiq rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni bir emas ikki emas ko'p hadislarda zikr qildilar u zotdan buni musulmonlar eshitdilar uni haqida u zotni hayotliklarida ham mamotlarida ham ishonch ila qadam hamda robbilariga taslim bo'lgan o'zlarini zaif ko'rgan hollarida gapirdilar uning ilmi ihota qilmagan kitobi bitmagan qadari o'tmagan narsa yo'qligiga iymon keltirdilar shu bilan birga u muhkam kitobidadir undan iqtibos va ta'lim oldilar alloh nima uchun mana bu oyatni nozil qildi nima uchun bundoq ok dedi deydigon bo'lmangiz va ular ham undan siz o'qigan narsalarni o'qiganlar va uning tavvilidan siz bilmagan narsalarni bilganlar va undan keyin barchasi kitobda va qadarda yozilgandir taqdir qilingani bo'ladir alloh istagani bo'ladi istamagani bo'lmaydi biz o'zimiz uchun zararga ham foydaga ham molik emasmiz deganlar bundan keyin rag'bat qilganlar va qo'rquvda bo'lganlar abu dovud rivoyat qilgan abba ibn abbadul havvosi shomiy rahmatullohi alayhi aytadi oqil bo'linglar aql ne'matdir ba'zi aql, aql egalarining qalbi chuqur ketish ila mashg'ul bo'lib o'ziga zarari bor narsaga urinib foydadan bebahra qolgan va o'zining hojati bor narsalarni esdan chiqargan nazar qilib bo'lmaydigan narsaga nazar solishni tark qilish aqlning fazlidandir gohida aqlning ortiqchasi egasining boshiga kulfat keltirishi ham mumkin bunga o'zidan solih amallarda martabasi past kishi bilan muloqosha qilishni tark qilmagan odam misol bo'la oladi shuningdek qalbi bidat ila mashhur bo'lgan kishi ham u o'z dinida rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan boshqalarga taqlid qiladi yoki o'z rayiga suyanish ila kifoyalanadi o'zicha har narsani qur'ondan olganini davo qiladi aslida esa u qur'ondan uzoq bo'lishga chaqirayotgan bo'ladi undan va uni sheriklaridan oldin qur'onni o'rgangan uning mu muhkamiga amal qilib mutashobihiga iymon keltirganlar bo'lmaganmi avvalgilar yo'lni yorituvchi minora ustida bo'lganlar qur'on rasululloh sollallohu alayhi vasallamning imomi bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalariga imom bo'lganlar sahobalar o'zlaridan keyingilarga iymon bo'lganlar ularning hammalari o'zlari ma'lum va mashhur yurtlari ma'ruf va mansub bo'lganlar ularning o'zaro ixtiroflari bo'lsa ham havoga uchganlar nafsiga aldanganlarga ittifoq ila raddiya qilganlar ularning fikrlari zarbidan havo sohiblari turli yo'llarda gohida maqsaddan chetlagan gohida sirotil mustaqimdan ajragan yo'llarda tentirab qolganlar havo sohiblarini yo'l ko'rsatuvchilari ularni adashtiruvchi cho'lu biyobonlarda sanqitganlar bas ular o'zboshimchalik ila zalolatda ham chuqur ketaverganlar qachon shayton ularga zalolatda yangi bir bid'atni paydo qilsa avvalgisini qo'yib bunisiga o'taverganlar chunki ular salafi solihni izini talab qilmadilar muhojirlarga iqtido qilmadilar zikr qilinishicha umar ziyodga islomni nima buzishini bilasanmi olimning toyishi munofiqning quron ila tortishishi zalolatga ketkazuvchi imomlar qorilaringiz va ahli masjidlaringizda paydo bo'lgan g'iybat chaqimchilik odamlar ichida ikki yuzzu ikki til bilan yurishlikda allohdan qo'rqingiz zikr qilinishicha bu dunyoda ikki yuzlamachi bo'lgan odam do'zaxda ham ikki yuzli bo'lar ekan g'iybatchi senga yo'liqqanida sen g'iybat qilinishini istagan odamning g'iybatini qiladi keyin uning oldiga borib sening haqqingda xuddi shunday ishni qiladi shu tarzda ikkingizdan o'z hojatini chiqaradi hamda ikkingiz uchun ham boshqangizdagi narsa maxfiyligicha qolaveradi u kimni oldida hozir bo'lsa unga xuddi birov birodardek ko'rinadi u kimdan g'oyibda bo'lsa unga xuddi dushmandek ko'rinadi kim uning oldida bo'lsa o'sha ustun bo'ladi kim uning oldida bo'lmasa uning hurmati bo'lmaydi oldida hozir bo'lgan uning maqtashiga aldanadi oldida hozir bo'lmaganni g'iybat qiladi ey voh allohning bandalari qavmning ichida biror eslik yoki muslih bormi shoyotki u mana buning hiylasini chappakka chiqarsa va musulmon birodarining obro'sini himoya qilsa allohdan qo'rqinglar kattalaringizni hurmatini saqlanglar ular haqida yaxshi gapirishdan boshqa tilingizni tiynglar agar qur'on va sunnatning xodimlari bo'lsangiz ummatingiz haqida o'zaro alloh uchun nasihat qilishing qur'onni birov nutq qilmaguncha uning o'zi nutq qilmaydi sunnatga birov amal qilmaguncha uning o'zi amal qilmaydi agar olim sukut saqlasa zohir bo'lgan narsani inkor qilmasa va tark qilingan narsaga amal qilinmasa johil qachon ta'lim oladi va tahqiq alloh kitob berganlardan albatta uni odamlarga bayon qilursiz va berkitmassiz desa deya misoh olgandir allohga taqvo qilinglar albatta sizlar parfezgorlik noziklashgan hushi ozaygan zamondasiz uning fasodchilari ilmga sohib bo'lgandir ular ilmni sohibi bo'lish ila taniqli bo'lishni yaxshi ko'radilar uni zoya qilish ila taniqli bo'lishni yoqtirmaydilar unga o'zlari kiritgan xato tufayli ilmda havo ila gap qildilar o'zlari tarqalgan haq to'g'risidagi gapni gapni amal qilgan botirlarga almashtirdilar ularning qilgan gunohlari istig'for aytilsa ham yuvilmaydigan gunohlardir ularning kamchiliklari e'tirof qilib bo'lmaydigan kamchiliklardir yo'l ko'rsatuvchi hayron holda bo'lsa yo'l so'rovchi qanday qilib hidoyatni topadi ular dunyoga muhabbat qo'ydilar va uning ahlining manzilini yoqtirmadilar maishatda ularga sherik bo'ldilar va gapda ulardan ajradilar ular o'zlarini narigilarning amaliga nisbat berishlaridan gap ila himoya qildilar o'zlari inkor ergan narsadan o'zlarini olib qochmadilar o'zlari nisbat bergan narsaga kirmadilar chunki haqqa amal qiluvchi o'zi jim tursa ham gapiruvchidir zikr qilinishicha alloh taolo hakimning hamma gapini ham qabul qilavermayman lekin uning tashvishiga va havosiga nazar solaman agar uning tashvishi a havosi men uchun bo'lsa uning jim turishini hamdga va yuqoriga aylantiraman agar gapirmagan bo'lsa ham degan doriniy rivoyat qilgan rivoyat qilgan